Yadeya brendidan yangilik CL9 tritsikli. Ishontirib aytamanki, bu toychog'imizni bir marta minib ko'rsangiz, sizni ham aniq sotib olgingiz kelib qoladi. Quvvati 1000 watt, 72 volt, 32 amper hamda grafinli akkumulyator. Biz akkumulyatoriga ham, motoriga ham 1 yil kafolat beramiz. Yurish tezligi soatiga 35 km. Bitta to'liq quvvatlanish bilan 80-100 km gacha bo'lgan masofani bemalol bosib o'ta oladi. Oyoq tormoz, trosli tormoz hamda jidkisli tormoz bilan jihozlangan. Albatta, ruchnoylari ham mavjud. Bunaqa qulaylikni hali hech qaysi tritsiklda ko'rmaganman. Ya'ni, shunchaki o'tirgan joyingizda kalitni orqaga burash orqali bagajni qulfidan ochsangiz bo'ladi. Yana bir qulaylik tarafi, bagajni ochib, mana bundoq qilib yotkizib qo'ysangiz, hajmi yana 2 karaga oshadi. Saloni Rolls-Royce'ni eslatib o'rgani uchun bu bagajda qopda un yoki ro'zg'orli narsalar emas, faqat pachkada pul olib yurgingiz keladi. Maqtovlarni 1000 marta eshitgandan Yadeyaga kelib, aynan shu modelimizni bir marta minib ko'rganingiz yaxshi.